Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum. Futbol Time kanalining aziz va qadr baland obunachilari, an'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgida ko'plab muxlislarimiz o'z faolliklari bilan loyihamizda ajralib turishdi, ammo sizlarning orangizda futbolchini birinchilardan bo'lib Abdulla Mamasoliyev ismli obunachimiz topib, loyihamizning mutlaq g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Patrik Vieira edi. Barcha obunachilarimizga yana bir bor ishtiroklar uchun tashakkurlar aytib qolgan holda g'olibimizni g'oliblik bilan chin yurakdan muborak bot etamiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Manchester United jamoasi afsonasi. Bu futbolchi birinchi topdan obunachimizda esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda o'z videolarimizda davom etamiz. Holland o'z kamchiliklarini aytib o'tdi. Erling Holland o'yindagi kamchilik tomonlari haqida gapirdi. Futbolchi Manchester City'da katta muvaffaqiyatga erishmoqchi. Men doimo chap oyog'im uchun imkoniyatlarni qo'ldan boy beraman. O'tgan hafta men bilan aynan shunday bo'ldi. Men ham o'ng oyog'im boshim bilan harakatimni yaxshilashim kerak. Yetarlicha kamchiliklarim bor, dedi Holland. Of savdo magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Minoxidil semirtiradiganlarga aksiyani bombas 900 rubldan qo'yganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qo'yganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherni bo'ldi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Mana sizda ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarga zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqing. Oston O'runovning kelajagiga oydinlik kiritildi. Spartak bosh direktori Yevgeniy Melzhikov klubning Oston O'runov borasidagi rejalari haqidagi savollarga javob berdi. O'runovning taqdiri nima bo'ladi? Biz ham barchasiga oydinlik kiritishni istaymiz. O'runov yoshlar jamoasida mashg'ulot o'tkazmoqda. Ayni paytda uning agentlari Ostonga yangi jamoa o'zlashmoqda. Biroq futbolchining vakillari buni amalga oshirishga ishonchimiz komil emas, deydi Melzhikov. O'runovning Spartak bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar amal qiladi. Qashqadaryoda 23 yoshli sportchining jasadi Qarshi magistral kanaldan topildi. Holat bo'yicha Qarshahar prokuraturasi tekshiruv boshlab, tibbiy ekspertiza tayinlangan. Agar qotillik ro'y bergani tasdiqlansa, bu oxirgi 1 yil ichida 3-chi qashqadaryolik sportchining o'ldirilishi bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qarshi shahrida yashovchi 23 yoshli sportchining jasadi Qarshi magistral kanaldan topilgani haqida xabarlar tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, marhum sportchining jasadini favqulodda vaziyatlar boshqarmasi g'avvoslari topa olmagach, 2022-yil 14-iyul kuni uning akasi qarindoshlari bilan birga qidirib topgan. Marhumning akasi ukasi qotillik qurboni bo'lgan bo'lishi mumkinligini aytib o'tgan. Qashqadaryo viloyati prokuraturasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, Qarshi shahar hududidan oqib o'tuvchi Qarshi magistral kanaldan 1999-yilda tug'ilgan fuqaro K.I.ning jasadi topilgani holat yuzasidan shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ish bo'yicha sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlangan. Tekshiruv viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan. Ma'lumot uchun 2021-yil 17 avgust kuni Qarshi shahrida sport murabbiyi Elbek Rahimovni bir guruh shaxslar odamlar ko'z o'ngida kaltaklab mashinaga solib olib ketishgan. Keyinroq murabbiyning jasadi Chiroqchi tumanidan topilganda, 2022-yil 5 may kuni Elbek Rahimovning o'ldirilishida aybdor deb topilgan jami 26 nafar shaxsga nisbatan sud hukmi o'qilganda. Shuningdek, 2021-yilning 13-sentabr kuni qashqadaryolik yana bir taniqli sportchi Kamoliddin Rasulov Toshkentda tanishi tomonidan bir necha joydan pichoqlangan, olgan jarohatlar natijasida vafot etgandi. 2022-yil 14 mart kuni Rasulovni o'ldirganlikda aybdor deb topilgan shaxsga sud hukmi o'qilgan va unga 15 yillik ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlangandi. Neville: Ronaldodan xafaman, chunki
Manchester United'ning sobiq futbolchisi Gary Neville hujumchi Cristiano Ronaldo haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Ayni damda 37 yoshli Portugaliyalikning klubdagi kelajagi noma'lumligicha qolmoqda. Ronaldo'dan biroz xafaman, chunki barcha futbolchi uni Manchesterda qolishini istamoqda. Shu bois jamoada qolish kerak deb o'ylayman. Undan intervyu olib vaziyatga oydinlik kiritish kerak. Uning bu mishmishlarga qanday munosabatda ekanligi juda qiziq. Deya Neville'ning so'zlaridan iqtibos keltiradi Sky Sport nashri. O'tgan mavsumda Ronaldo Manchester United'ning barcha musobaqalar doirasidagi 39 ta o'yinda maydonga tushib, o'z hisobiga 24 ta gol va 3 ta gol uzatmalarini yozdirib qo'ygan. Hujumchining klub bilan amaldagi shartnomasi 2023 yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Tezkor Shomurodovning taqdiri hal bo'ldi. Roma hujumchisi Eldor Shomurodovning taqdiri nihoyat hal bo'ldi. O'zbekistonlik futbolchi faoliyatini Boloniyada davom ettiradigan bo'ldi. Boloniyaliklar Eldorni 1 yilga ijaraga olishadi. Shuningdek, ushbu jamoa kelasi yilning yozida Shomurodovning transferini sotib olish majburiyatini ma'lum shart asosida o'z zimmasiga oladi. Bu shart forvardning o'yinlari va gollari soniga bog'liq bo'ladi. Transfer summasi esa 9 million yevroga teng bo'ladi. Roma transfer summasi 11 million bo'lishini istagandi, ammo jamoa narxni tushirishga majbur bo'ldi. Shu tariqa Boloniya Shomurodov uchun kurashda Torino va Sassolodan ustun keldi. Shartnoma imzolash jarayoni dushanba kuniga belgilangan.